Moskvadagi hamyurtlarimiz diqqatiga 4 va 6 o'rindiqli avtomobillarda Qozog'istonga borib kelishni xohlovchilar bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Xizmatingizda ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan haydovchilar bo'lib, ular sizni Moskvadan Qozog'istonga olib kelishi mumkin. Eslatib o'tamiz, avtomobillar barcha qulayliklarga ega. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolam. Buni qarangki, 8-fevral kuni Turkiyaning Ixlos News agentligi o'zini global xabar informatsion dasturida Turkiyadagi zilzilani sun'iy tarzda amalga oshirilganiga alohida e'tibor qaratib, zilziladan oldin kamera tasmasiga muhrlanib qolgan g'alati portlash aks etgan videoni namoyish qilgan. Ixlos Newsga ko'ra, Turkiyaning janubi sharqida qolaversa, ayni damda dunyoni turli nuqtalarida sodir bo'layotgan zilzilalarni barchasi sun'iy, to'g'rirog'i insoniyatni qo'li bilan amalga oshirilgan bo'lishi mumkin. Shtab kvartirasi Istanbulda joylashgan Ixlos News agentligi global xabar informatsion dasturini zilziladan oldingi portlash bo'yicha xulosa berishiga ko'ra, kamera tasmasiga tushgan portlashlar tasodifan soat 4:08 da olingan va xuddi shu tushunarsiz nurli portlashdan 9 daqiqa o'tib, aniq soatlarda 4:17 da Turkiyada dahshatli zilzilalar boshlangan. Ixlos News agentligi hukumat ma'muriyatini bu ishni shunday qoldirmaslikka va imkon qadar tezroq ish ochishga chaqirgan. Endi Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'anning zilzila bilan bog'liq tungi bayonotiga to'xtalamiz. Recep Tayyip Erdo'g'anning zilzila oqibatlarini bartaraf qilish bosh shtabida bergan bayonotiga ko'ra, 8-fevral soat 22:00 ga qadar Turkiyada zilzilalar oqibatida umumiy 9057 nafar kishi halok bo'lgan va 52979 nafar kishi jarohat olgan. Erdo'g'anning urg'u berishiga ko'ra, 8-fevralgacha aniqlangan sonlarga ko'ra, Turkiyada zilzila natijasida 6444 ta bino qulagan. Insonlarning o'limiga esa aynan mazkur binolarning sifatsiz qurilgani sabab bo'lgan. Bundan shunday xulosaga kelish mumkinki, zilzila oqibatlari bartaraf qilingandan so'ng Turkiyada jinoiy javobgarlikka tortilib qamalib ketadigan tadbirkor va arxitektorlar soni hozircha 6444 nafarni tashkil qiladi. Bu sonlarning oshishiga shubha qilmasligimizni eslatib, navbatdagi xabarga o'tamiz. Turkiya favqulodda vaziyatlar boshqarmasi AFADning 8-fevral tungi axborotiga ko'ra, hozirda zilziladan aziyat chekkan 70818 oila maxsus chodirlarga barcha qulayliklar yaratilgan holda joylangan. Sifatsiz qurilgan binolar ostida qolganlarni izlashga esa 8-fevral tungi holat bo'yicha 96670 nafar kishi jalb qilingan. Shuningdek, qidiruv va qutqaruv ishlarida 122 ta samolyot, 5434 ta yuk avtomobili va 10 ta kema ishtirok etmoqda. Turkiya favqulodda vaziyatlar boshqarmasi AFADga ko'ra, zilzila sodir bo'lgan hududlarga 8-fevral 22:00 gacha 300 ming adyol, 123395 ta kravat yuborilgan. Zilzilani o'ziga kuchli qabul qilgan Kahramonmarash, Hatay, Usmoniya va Malatsiyada 4 ta ijtimoiy markaz tashkil qilingan va ular tunu kun 24 soat zilziladan aziyat chekkanlarga yordam ko'rsatish bilan shug'ullanmoqda. Endi shu yerda bir savol tug'iladi. Zilzila faqat Turkiyada emas, balki Suriyada ham ayanchli oqibatlar qoldirdi. Suriyaga kim yordam bermoqda? Ular yakkalanib qoldimi yoki tashlab qo'yildimi? Javob beramiz, yo'q. Suriyaga Amerika Qo'shma Shtatlaridan boshqa, shu so'zni urg'u berib takrorlaymiz, Amerika Qo'shma Shtatlaridan boshqa yerdagi barcha davlat yashin tezligida yordam ko'rsatmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlari esa 8-fevral kuni rasman Suriyaga u yerda Putinning odami Bashar Asad o'tirgani uchun yordam qo'lini cho'zmasligini ma'lum qildi. Bu haqda bayonot bergan Amerika Qo'shma Shtatlari davlat kotibi Antony Blinkenning bildirishiga ko'ra, nima emish? Washington bunday sharoitda Suriyaga yordam beradi, ammo Bashar Asad boshqaruvidagi yerlarga emas. Amerika Qo'shma Shtatlari Suriyani qonga botirib, uni neftini to'g'ridan to'g'ri o'zlashtirib sotayotganda diqqat qiling. Bu Bashar Asadning rejimi demagandi. Bilmaganlar va
unutganlar uchun eslatma. Amerika Qo'shma Shtatlari hozir ham Suriyani eng yirik neft konlariga qurol bilan egalik qiladi. Oq uyni qora minbaridan Suriyaga yordam berishdan bosh tortishni e'lon qilishi esa oqpadar o'g'ilni menga endi bemor ota-ona kerakmas qabilidagi iblislarcha harakatini takrorlash bo'ldi bizningcha. Agar hozir Suriyada qandaydir urush ketayotgan bo'lsa, Qo'shma Shtatlar buni dunyo biladi. Bu yerga bir soatning ichida milliardlab dollarlar sarflardi. Mayli, senga ham qo'ygan kun bordir. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.